Assalomu alaykum. Chino aksiyamizning ham birinchi etapini, xudo xohlasa, o'z nihoyasiga yetib qoldi. Bugun Jomiyda lototron o'yinimizni davom ettiramiz. Mehmonlarimizni chaqirib qo'yganmiz, ichkarida davom ettiramiz. Ketdik. Assalomu alaykum, Botir aka, keling. Birinchi bo'lib o'zingiz boshlab berasiz, aka. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz, aka? Charchamadingizmi? Xo'p, aka, xabaringiz bor. Aylantiramiz, tortasiz. Tortgan sovg'ingiz o'zingizniki bo'ladi. Bismillah. Mana bu joyda stiker bor, sekin ko'chirasiz. Ana. Boshlanishi chakki emas, Smart TV 43 talik. Mana, aka. Tabriklaymiz, aka, yaxshi kunlaringizga ishlating. Keyingi aksiyalarda ham kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Ikkinchi ishtirokchimizni taklif qilamiz. Assalomu alaykum. Keling, jo'ra aka. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Yaxshi keldingizmi? Yaxshi ishlayapsizmi? Xudoga shukr. Aka, ko'rdingiz, Smart TVni tortdilar. Nabor instrument ekan. Ana, nabor instrument yutib oldilar. Bu ham yomon sovg'a emas, aka. Ishimizga mos deydi. Ishimizga mos. Alloh rozi bo'lsin. Salomat bo'ling, charchamang, aka. Tohir aka, keling. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Hayt nimchalarni qarang. Kelibsiz, aka? Qani, bismillah. Kelishib olganmiz. Aka, nabor instrument yutib oldilar Tohir aka ham. Elektrikka nima kerak instrumenti, to'g'rimi, Tohir aka? Salomat bo'ling, aka, charchamang. Jo'lon aka, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi, aka? Charchamayapsizmi? Ko'rdingiz, aka, Smart TV nabor instrument keyingi siz egalingiz ekan. Qani, bismillah, torting, aka. Samsung Galaxy A36 telefonni yutib oldilar. Aka, yaxshi kunlaringizga ishlating, salomat bo'ling. Keyingi aksiyalarda ham faol qatnashasiz o'tamiz, kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Mirazim aka, assalomu alaykum. Keling, aka. Charchamayapsizmi? Yashang. Oching mashinani sekin, bismillah. Ana. Nabor instrument yutib oldilar akam ham. Okey, tabriklaymiz. Yaxshi kunlaringizga ishlating, charchamang. Mirakbar aka, keling. Assalomu alaykum. Charchamadingizmi? Yaxshi keldingizmi, aka? Xo'p. Bismillah. Torting, aka. Sumka yutib oldilar. Keyingi mijozimiz xizmat safari bilan ketgan ekanlar. Botir aka, keling, aka. Assalomu alaykum. Botir akamning mijozlari telefon orqali bog'lanishgan, o'zlari rozi bo'lganlar. Botir akam o'zlari hozir ular uchun sovg'asini tortib tanlab beradilar. Nabor instrument. Ana, nabor instrument yutib oldingiz. Toshkentga kelganingizdan keyin kelib bemalol Botir akamni olib ketursangiz bo'ladi. Marhamat, aka. Rahmat hammanglarga. Bunyod aka, assalomu alaykum. Rahmat, aka, tuzumsiz, charchamayapsizmi? Ishlaringiz yaxshimi? Aka, Chino aksiyasini hozir yutuqli o'yini bo'lyotgandi. Shunga siz uzoq masofada bo'lgani uchun через telefonda onlayn o'tkazyapmiz. O'shanga hozir sizni o'rningizga men lototrondan yutuq tortaman, shunga siz rozisiz, aka? Roziman, roziman aka, men viloyatga chiqib ketgandim-da, rahmat aka. Bo'ldi, akajon, sog' bo'ling. Hozir Qo'ymay turing. Qo'ymay turing, qo'ymay turasiz Bunyod aka. Drill. Drill. Bunyod aka, drill yutib oldingiz, aka. Rahmat. Sog' bo'ling, rahmat. Kelganingizda xudo xohlasa o'zlari yetkazib beradilar. Xo'p. Keyingi mehmonimiz Muhammadjon aka, keling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Yaxshi keldingizmi? Charchamadingizmi? O'zim bozorda ekansiz, aka, eshitdim. Qani, bismillah. Sekin-sekin o'zingiz ko'chirib berasiz, aka. Sumka yutib oldilar. Tabriklaymiz. Aka, rahmat. Yaxshi kunlaringizga ishlatasiz. Rahmat. Abdulaziz aka, keling. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi, aka? Hozir ko'rdingiz, aka, aylantiramiz, bittasini tanlab olasiz. Bismillah. Berasiz. Drill. Drill yutib oldilar. Aka, tabriklaymiz. Yaxshi kunlaringizga ishlating. Rahmat. Shoilyos aka, keling. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshi keldingizmi? Aka, hacha bitta aylantiraylik. Ha, bor, bor. Tanlang. Sekin ko'chirib berasiz o'zingiz. Omad, qara. Smart TV yutib oldilar. Tabriklaymiz. Yaxshi kunlaringizga ishlatasiz. Buni esdaligi o'zizga olib qo'yasiz. Bugungi oxirgi mehmonimiz Jo'lon aka. Assalomu alaykum. Keling aka. Assalomu alaykum. Aka, yaxshi keldingizmi? Charchamayapsizmi? Xo'p, aka, aylantiramiz. Ichidan tanlab olasiz. Smart TV ham yutishdi, telefon ham yutishdi, sumka ham yutishdi aka. Endi bu yoqqa olmadingiz. Bismillah. Torting aka. Ana shu ovram. Sumka. Akamga sumka chiqdi. Tabriklaymiz. Yaxshi kunlaringizga ishlating aka. Keyingi aksiyalarda ham kutib qolamiz. Salomat bo'ling. Rahmat, charchamanglar aka. Ko'rganinglardek, bugungi lototrondagi sovg'alarimizni ham o'z egalariga topshirib oldik. Sovg'alarimiz kam qoldi. Xudo xolasa, bal yetmaganlar bo'lsa shoshilib qolinglar. Biz bo'lsa keyingi do'konga qarab yo'lga chiqamiz. Ketdik.